Wow. Uyama yağma. Sizge bunlar sadanım bir kişi bir arada. Bu ne kadar? Yok, bu kişi. Şaka bu. Ana kaçar ekim. Kurs otkenim. Ayam gel etme gün. Ne medisin abiram ay kelin. Popcorn. Ayana maruz ne yapıyor ama. Kat ayam gel etme gün. Ya. Ne yapıyorsun? Olay kimselam. Yakışırak mı? Ana ante sinirlerim tutturdu. Sizin malayla mı ramız kap? Sinirleriz o zaman kap gitme yaptım işte. Yo yo yo. Ulan maruz değil mi? O yüzden git koy bildim. Çakma çakar mı? Hiç mi etmedi? Sıkaz. Ben mi çöptü tırptırın? Bakas kelim ama. Bu hepsi. Çift maçta masak butrila. Hazır, hazır yetersin şu yaptı. Bak şimdi bir minut gelin bana. Ne bana bana roz, ne bana bana. Popcorn, bana bana bana. Telefon kumadılar mı? Ya. Yetip koymalarını ya. Buldu, geldim. Şimdi bir malum erten lap gece yapıyorsunuz. Toşlu getip kamisi mi? Kanı. Kanı. Ayam gel, kıl eli. Alo, aya. Ana opam bize taşıp ket vardı. Ana kuç karakası bile. Kornumuz aç, itti zor. Oturup mı suan verip gitmedi. Aylen gel, alıp çıkamandım. Adaştırıp gitti bize. A bo'lding mi? Dishtovalani yuvib. Voy rossa o'rsi deb. Har kun pasida yuvish jonga tegdi. Mana pa zo'r narsa bo'lib topdim. Qarang. Tarakan ustiga mana shunaqa qilib salofan strich qilasiz. Ovqat ustiga suzasiz. Yeysiz, yeysizda yana paket olib tashlaysiz. Yo'q, toza tarelka. A, qoshiq bilan yeysan-ku. Qoshiqni yuvmaysanmi? Ha, qo'l bilan yuvsam bo'ladi, nima qilib yeymiz bu? Ha, qo'l bilan yeysang qo'lni yuvmaysan-a? Qo'ldan yuvish kerak, ha? Ha, qo'l yuvish kerak-da. Şunu bulamadım da. Nima qilsa bo'larkin ha? Qo'lni yuvmay. Men topdim nima qilishni. Nima? Shu tarelkadagi ovqat kalani tiqib yeysan-da, kim bir hafta boshingni yuvmay yurasan. Ey, uni bor, pasudalarni yuv hammasini. Ey, ursim yuvul. Bir-biridan chaqqan, shundan yoriga yoqqan. Kim bor? Ay chiroyli bir su ber odam chanqadi ya. Hech kim yo'q edi, keting keting. Yo'q yo'q, mamma su so'ramman sana, hech narsa so'ragan yo'q. Mana tezroq suvni ichingda keting. Uyingdan nima hadi kelibdi? Uylik tiqdi kelibdi-ku uyingdan. Ering mashina haydaydimi? Avara bo'l ekan-ku ering. Qayerdan uylik tiqdi kelibdi? Ana bu zamon. Yo. Ha, mana bu qo'shiq. Qo'shiqmi? Ur, ur mana bunga. Chiq, chiq de. Ayt. Shunga. Ha, ur. Chiq, ayt, chiq, chiq. Ko'rsatdi, ko'rsat, ko'rsat menga ziyon dedi. Ko'rsat ziyon, mana qavla. Qavla yaxshilab ana shu yerga ko'mgan. Ko'kla chiq. Oy, nimadir chiqdi. Astag'firullah. Ana, men senga aytdim-ku. Ana. Ana mana qara. Ko'ribsanmi? Derma, tema, tema. Mana ko'ribsanmi qanday? Svejiy. 3 kun bo'lgan taylab ketganiga. 3 kun. Ko'ribsanmi? Kallasini qara, eringni kallasiga o'xshaydi. Mana bo'yinini qara. Bo'yini bo'yinidan bug'li o'lsin degan. Buni yechish kerak, bor. Bo'yiningga taqiqon eng qimmat narsangni olib chiq, bor. Siz yechib berasizmi? Ha, o'zim yechib bermasam buni hech kim yecha olmaydi, bor. Hozir chiqaman. Uf, mazam qochib. Yuring, keling, bir yerga o'tirib oling, keling. Voy, mazam bo'lyapti. Voy yomon qilgan, voy. Voy toba. Voy mazam qochib. Voy. Ko'la fanta bu sen olib chiq. Voy, buni uyqusi kerak endi. Voy. Yes. Mana opajon suv ichi. Voy voy voy. Qani olib chiqdingmi? Ha. Ana shu eng qimmati. Ha. Brilliantmi bu ichidagi? Ha.
Oy hazır hazır bunu aylantır bu kişi. Uy, hammasi anamınga ketibdi, anamınga. Yana yana qani, mana buni bir chiqani. Bir yech, mana qo'llari bog'lansin, hamma yoq bog'lansin deb uyqigan mana chiqarni ko'rapsanmi mana? Iplarni ko'rapsanmi mana? Buyunini buyunlarni ko'rapsanmi mana? Ignalarni ko'rapsanmi? Buni olish oson emas-da hozir. Men buni bilasanmi qanday o'qishim kerak hozir? Voy. Sen bularga hozir tiyma. Bularga endi hozir mana buni ana bunday tortasan. Tort tort ushla, ushla. Tort. Tort ana buni tort tort. Ha. Yaxshi jonli jonli tort. Ana ana yechilib, yechilib. Tiyma buni. Endi hozir mana bu ipni menga ber. Buni endi men borib suvga oqizaman-da o'qib o'zim. Suvga oqizish kerak buni. Ana bularni qabristonga ko'mish kerak. Hamma ins, jins, balobatlar hamma uylim mana shunga yopishdi hozir. Ana buni ko'mish kerak. Buni qabristonga ko'mishga qo'lingni tegirma. Hammasi hozir bo'yningga taqsang, bo'yningdan bo'g'i o'ldiradi. Tushundingmi? Ana bu qo'lingdan shunday kishanla, ana shunday qilib. Mana buni ko'ryapsanmi? Ignalarni qayerga tiqqanini. Bu bolang yurmasin deb tiqqan. Tushundingmi? Bepisht bo'lsin degan. Ana buni yurakka tiqqan mana eri savob degan boshqasi bilan yurib degan ana bunday bo'lib yuragidan urib degan boshqasiniki bo'lsin degan. Ko'ryapsanmi? Deyma. Bor, nazir olib chiq. Bor. Nima edi u? 500 ming so'rabdi. 500 ming? 500 ming so'rabdi. 500 ming so'rabdi. Men bilmayman buni. Nimaga bunday qimmat so'rabdi? Bilmayman. Marmuncha pulim yo'q apajon. Qimmat hozir. 50 ming bersam bo'ladimi? Yo'q, deyapti. Ana bu uyni oshi deyapti. Qimmat uyni oshi deyapti. Eri yo'q deyapti. 100 ming pulim bor, boshqa pulim yo'q apajon. Captivada yura ekan u. 500 ming olib chiqmasang bo'lmaydi deyapti. Ana shunga ketadi deyapti hozir. Bor tez bor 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 gapni ko'paytirma bor olib chiq 500 ming olib chiq bor. Erimni puli bor edi. Bor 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 olib chiq. Voy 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 mazam qochibdi. Ko'lab o'la olib chiq ey odam nima bu suv olib chiqasan. Hojan. Mana mana qo'y. Hozir mana shu ignalarga ruxsat beringlar, men olishimga ruxsat beringlar shuni. Ana shuni bittada ikkovini olay. Ana. Voy, xudoga shukr. Ana, yechildi-ku mana shu bitta buynidagi qoldida. Ana buni yana bitta aylantirib, bunday aylantirib, aylantirib bitta ochiyorsak, ana ochilibdi, ochilibdi, ochilibdi. Ana qani-qani. 1 2 3. Ana ochildi, ana shuni ipni endi mana bunday qilib, yechib taylab, mana nima qilsa bular. Ana, bittada yechildi. Ko'rding? Bitta tortdim, bittada yechildi. Ko'rdingmi? Yo'q, endi hech narsa bo'lmaydi, mapacha. Bo'lmaydi, yuzinga qaytib keladi, ana. Ignalarni oldik, endi balang ham bo'ladi, bachalaring ko'p bo'ladi, xudo xolisa. Men bo'lmaganimda nima qilayding? Rahmat apacha. Qayron bo'ldim, ketolmay ana shu uyga tort topdi, tort topdi ana shu uyga. Unchaligam chanqamagan men bilmasam, tort top top top. Shunday senga qaradim, ko'zingdan ko'rdim, bir chiroyli qizsan, bir chiroyli apacha. Xo'sh ko'zlaringni qara, shunday bir suluday o'zg'inginaligingni qara. Ering qayer ketadi sandan qochib, kaptivali bilan yurishini qara-da, buni qayerda tanishgan, nima bo'lgan? Hali sam men yana kelaman. Ana abdilni o'qiymiz. Ana mana shunday qiltan o'qdi, shunday yo'qotamiz, shunday avara-pavara yurib ketadi. Yo'qotaylik shuni opajon. Ana bu ko'klachani men endi borib qabriston ko'maman-da buni. Buni ko'maman, ana bularni ko'maman. Sen balo qazolarda hammasidan qutulding-da, bacham. Sen shukr qiz, men uchradim senga. Emasam nima qilayding? Nima qilayding, ha? Men shu hamma balodan seni men qutqardim-da. Rahmat apa, rahmat. Arzimaydi. Men endi bularni sekin ana bir dasturmolchi bormi? Bir rumolchi olib chiqsang, ana bir sochiqchani olib ber. Mana, bacha. Sochiqchaga hammasini sol, endi akkuratni sol. Voy, bu balo qazoqlarda endi men borib uni uyqib hammasini tegma. Mana buni o'rniga boshqa qo'yaylimmi? Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Hammasi shunga yopishdi. Endi men buni ehtiyot qilib ering ayt, eringa tushuntir hammasini ayt. Sizni men deb deb yurimdan asrab qoldim degan. Hammaga aytsam bo'ladi. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Aytaver, aytaver. Men hali odamlar ta'limni deb ham chanqab ketdim. Ana. Hamma
senga rahmat aytgim bacham. Sen menga rahmat aytding. Ana bu tapchiqqa qizimga loyiq kelayotganda ana ayt ana shu yering boshqa tapchiqqa olib keladi qizimga. Olib ketaveraman. Tapchiqqa qizingni ham bir o'qib qo'yaman-da bir. Qiz nima qilib balo qazodan nima bo'ladi? Yuzingni ehtiyot qil. Rahmat opachon. Hay. Nima qildim-a? To'g'ri qildimmikan? Mayli yaxshilikka ku. Bugungi poching yes. Chalgam loh bo'ladim. Qaysi hovliga kirsam ekan endi? Ana bu boyga o'xshayapti. Sadaqa radi balo bi chiroyli xudoyiliga bi sadaqa. Sanga nima bo'ldi bacham? Yering yurib ketibdi-ku. Tek ha Yerine bir yerden şunlar odamlarımı koymayayım ana okuyayım sana yanına. Hadi 100.000 ver tekil bu bu bu. Kop ul. Ne madde yapsam bacam sana aman problemin yok. Bir bir bir. Sen bir. Hazırman sen. Hazırman sen okuyayım. Ana bu büyüğünün de aynen bir. Şunu yan bir bir bir. Şunu yokuşum gerek ben hazır. Kaytarı verem ama sen gel. Kaytarı verem ben deyip. Şuna emanı kuyum yaptı bu odamlarım kuyum yaptı da. Ha ne diyorsun ha? Sarık saç mı? Ha ne için? Ürün yetti hoş mu? Ha kıyırdı okuydu. Ha medicinski de okuydu. Sana gülüm ağzını gülüm yaptı. Gördün mü? Gördün mü anam? Şuna yaman, şuna yaman kıyar. Yerin kiteyken, yerin kiteyken sen teyler. Ana bunu hazır mı? Uyuşum gerek. Hazır kaytarı birsem sana büyüğünün büyüğü bildirer. Tamam nömerim ne yaz? Yaz nömerim ne? 90'lik. 123. 45 olmuş yetti. Öyle tamam. Telefon klaslar, hay mı? Hay. Mani yerim yok mu ağzına? Sen diz bitin zat var eşkim çşş eşkinge ait ba Gülcahal kal Selamünaleyküm Abi o yaşın sile yaş otursun ama Bana kızıyla o bile umma yaşı bu mu yaptı? Kanak terbi vergen sile ozu bunge kulas ben acıraşamam ben kettim Hey kyo Ha Bak gelin Ya gapı Han oncunu yapıladıken taşap getin Telefon mu? Ha Bana ne var şu Oy, ano, maşın diki altın yem telep kiting de. Yok diyorsun ki karamelik bu diyoruz ki o böyle. Davay davay. Davay, bana indi şu maşın da bu. Az kalk gel. Yüge mi? Oy, bak gelin. Uşa, kitu atken uyuzik ki altın yem taşak getin. Duyma. Ya sana, sana, buna ciddiye kabul kınayla. Bize o zaman şunca ki, bir uç koyuyla bunu da. Oy, onu anıp tüttüğü kızım. Çaratıya hık koy. Ana urush qo'ydinglar. Kyov, haqiqiy mushiksiz, olib ketinglar. Yashab o'ramiz. Olib keting, telefonim sizga ham ochni ham sizga. Ammo u yerga kelib g'ururingizni qarang siz. Mushik odamsiz. Bo'ldi, yur, biz baxtlimiz. Qizim, oy qizim, ikkalasiga qittasiz. Ranging sarg'aymay o'l. Vaytda. Yandira. Katta bo'lsa-yu, o'qimishli bo'lsa-yu, mannaqa detski bo'lsa ham bo'lmaydi-da. Bo'lsa, mana xonamda nima qilyapsiz? Men pomadingizdan surib ko'rdim. Yaxshi emas ekan. Meniki original. O'sining kichkinagina bo'lsa-yu, chiroylikkina bo'lsa-yu, beparasat bo'lsa ham bo'lmaydi-da. Voy, biramsiz-g'ey. Yaxshimisiz, siz o'zingiz? Yaxshi keldingizmi? Ha, kichkina akamga sovchilikka bordik. Yana bitta o'lsin keladi, oldinglarga. O'zi bitta beparasat o'lsining bo'lsa-yu, u ham detski bo'lsa-yu, kamiga yana bitta o'lsin kelsa ham bo'lmaydi-da. Voy, medudilar. Ko'rinish chiroyli ekan, o'zi ham yaxshi qizga o'xshayapti. Chiqib bitta ko'r taqdir bo'lsa turmush qurasizlar deb echkanaga uchrashuvga chiqib o'tiruvdim. Otingiz nima? Ismim Safayoz. Uy joyim bor, uchastkam 2 etaj. Malibu mashinam bor. Malibami? Ko'rinishimni ko'ryapsiz. Yoshman, chiroyliman, krasavchikman. Uncha-muncha glamourlaringiz olib qoladi menga.
endi so'raganda ayb yo'q, kechirasiz-da. Uyingizda shakaringiz bormi? Shakar? Shakarga anu o'chirtga turib qo'yganmiz. O'chirtimiz kelsa albatta sotib olamiz shakar. Oyizga telefon qilasizmi? Roz bo'ldingizmi deyman? Alo. Abdurazzoq? Shakar oldingmi? Bo'ldi. Ertaga sovchilaringni jo'natavor. Men senikiman. Kechirasiz-da. Meni uyimdagilar kam bahal bolaga erga bermaydi. Qarasang qarab qo'y hajjoningdan. Alo. Ha, qanaysan? Qanaysan? To'xalay bo'li, tiydan gapir. Zo'r bo'li, nima bormadi? Ha, qana to'xonada bo'ldi. Shu bitta o'rtacha to'xona, yaxshi. Katta to'xonada qilinmaydi ular. Katta to'xonada hasrat bormi? Nima deysan? Kiyoqana ekan. Bo'ladi, uncha chiroyli emas. Ha, normal, simpatichni bola unga hayotda ulanmaydi. Nima kiyding tuya? Shu eski bitta ko'ylagimni kiydim. Ha, to'g'ri qilgansan, yangi ko'ylak hayflarga. Qaysi artist kel, artistdan gapir. Artsin tonimadim lekin shuncha o'shada taniqli bo'lsa taniydingku Munisa Rizayeva kelaydimi Munisa Rizayevaga puli yetmaydi ularda shunday degan qaynonasi qanday ekan qaynona shu arqina bitta qaynonasi arqina bo'lsa zaharga bo'ladi unga bu ham kam menga qara ha qaynisingiz qanday ekan ko'rdim shuncha qiziq ekansan savoling ko'p ekan nima bormading o'zing borish kerak edi to'yga borsam bachamga kuchik qaraydimi 3 yildan beri bacha boqib to'yga borolmayman a borib o'ynaydim men ham davradan chiqmasdan menga qolsa asab to'ynaysan e aftinga bor yuqan alo ha qaynisingil aytmadingki to'ydan oldin uf botdan zerikdim ketilu barojiga boramizmi kinoga boramizmi Kofiga boraylik. Hop ketdi. Ketdi. Keman seni haykal oldirasimga olib qo'yaman. Ha, unda archani oldi olib qo'yaman. Yo'q. Bo'lsam skamekaga o'tirib olib qo'yaman. Ha. Nima qilamiz bo'lmasa? Rasmga tushkim kelmayapti. Aqatga boramiz. Ha, ketdi aylanamiz. Aylanamiz ketdi. To'ydan keyin. Bayatdan sizni qildingmi? Ha, qildim. Endi borib yer chop. Nima? Tarbiyasiga o'zim qarashim kerak, chunki ba'zi qiz bolan tarbiyasi qiyin narsa-da. Yaxshi gapirmasiz, anaqa qo'shni. Hozir nima qaramo, xo'p? Nima? Bominga qarang. Hozir boshlang. Qo'chqor aka, rahmat. Yo, senlarimni tarbiyasi bilan hozir qimorimni to'xta. Ha? Qayerga ketyapsan tapchikamni kiyib? Bozor borib kelay. O'zingni tapchikingni kiyib, men tapchikamni yech. 5 ming boraman, kelaman. Men senga yechdim. Yo'q, borib kelay. To'xta. Ha, qiz bo'lmay yo'l. Qo'chqor aka, qo'ymaganmidingiz? Nima aytmoqchi deyman-da? Voy, anu eringni o'ramoqchi bo'lgan bor-ku, qiziq. Ha, yo'q. Ha, shu ikkitasi bilan yurdi eringdan keyin. Hozir bitta chol topgan. Voy, yo'q. Qizim, sekin-sekin chiqma tepaga, chiqma. Pul ko'p chol ekan. Endi Dubayga, Tailandga, Istanbulga qayerda yalang'och kupanlik kiysa, ashatga yo'q. Voy, qizim, chiqma dedim. Chiqma o'sha qizga. Chiqmasmi endi? Instagramga rasm qo'yadi, istoriya qo'yadi. Bilmaganni ko'rganini qursin. Men kuzatib o'tiraman uni. Shunaqa endi. Bu istoriyaga qimmat. Voy, qizim, sekin dedim. Nima deding? Qimmat. Qimmat bagema deyman. Qimmatinda. O'ylasanmi bolangga qarasang? Endi mana nima, cholladan o'ynashim bormi? Tur bolangga qara.